Qadrli kuzatuvchilarimiz, xudo xolasa akalarim aholimizga yanada qulayliklar yaratish maqsadida Demet programmasi Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani 30-sonli oilaviy poliklinikasida ham o'z faoliyatini boshladi. Bu Demet programmasida akalarim uyingizda o'tirgan holatlarda o'zingizni vaqtingizga qarab, kuningizni, vaqtingizni belgilab, xudo xolasa kelib shuna bezovchilik kirib ketishingiz mumkin. Xohlagan vrachingizni ism familiyalari, kartotekalar, qog'ozbozliklar yo'q. Qadrli obunachilarimiz, xudo xolasa bularning ma'lumotlarini asta-sekinlik bilan berishni boshlaymiz. Chunki biz akalar ochishimizga qoldi. Vaqtimiz bo'ldi akalar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Demet programmasi orqali navbat olgandim. Mashrabboyev Ozodbek. Men bo'laman. Shikoyatlaringiz? Shikoyatlarim shu bo'g'im og'riqlarim og'ib qiynayapti. Biz hozir Demet mobil ilovasi orqali bemorlarni ishlab kelmoqdamiz. Sizlarga retsept blankalarimiz ham, davolash kurslarimiz ham retsept blankalari orqali berilyapti. Qadrli kuzatuvchilarimiz, xudo xolasa akalar mana ko'rib turibsizlar. Biz oldinlari vrachlar yozgan bizga bergan retseptlarini o'qirmasdan qaysi mahal, qaysi dorini, qay paytda ichishni bilmay qiynaladi. Mana xudo xolasa Demet programmasi orqali retseptlaringizni ham hattoki elektron tarzda chiqarib siz qo'lingizga topshirishyapti. QR kodlari ham bor akalar. Bulardan xudo xolasa olasiz. Yosh bolangiz ham tushunadi-da. Aptekaga olib borsangiz ham tushunmovchiliklar bo'lmaydi. Aptekachi akalarimiz yoki shogirdlari bo'ladigan bo'lsa ham tushunmasdan boshqa dorini berib, boshqa yanada yugurib ko'rsatilmaydi. Eng qizig'i bularda soatigacha qo'yadi. Har bir ma'lumotlarni, dori haqidagi ma'lumotlarni ham berib keladi akalar. Demet programmasi xalqimiz uchun mana xizmatni boshladi. Demet programmasining imkoniyatlari yana ham keng akalar. Uyda turib, nafaqat uyda turib, balki pasportingiz orqali yuz tanish, Face ID orqali ham ro'yxatdan o'tib, navbat olishingiz mumkin. Rahmat, sog' bo'ling. Yana ochirtimiz keldi. Face ID orqali ro'yxatdan o'tganingizdan keyin har kelganingizda ro'yxatxonaga kelib ochilib kutib o'tirmaysiz. To'g'ridan-to'g'ri kelasiz, Infokiosk orqali o'zingizning navbatingizni olishingiz mumkin. Masalan, navbat olish laboratoriyaga kelamiz. Laboratoriya. Menga 20-navbat ketdi. Chop etish, ok. Mana. Bizni ochirtimiz, xudo xolasa chiqdi. Muhtaram Prezidentimizning 415-sonli qarorlariga muvofiq Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan raqamlashtirish texnologiyalari joriy etilyapti. Bu texnologiyalar biz xalqimiz uchun osonlik hamda yengillik ulash uchun qilinyapti. Akalarim, sog' bo'linglar. O'zlaringiz ehtiyot qiling.